Qani ro'yxatni ber. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ha, yo'q. Ranging boshqacha? Ozgina boshim aylanyapti, o'tib ketadi. Men unda bozorga borib keling, keyin doktorga olib borib kelaman, xo'p? Kim yig'latdi? Oyisi? Laylo. Laylo nima bo'ldi? Laylo, tur Laylo. Bo'ldi qizim, bo'ldi, yig'lama. Alo. Ayolingizning ahvoli yaxshi emas. Jigar sirroz bilan xastalangan. Davolash imkoni bormi? Hozirgi kunda meditsinada qoniqarli natijalarga erishildi. Donor yordamida jigar ko'chirish operatsiyasi hozir bizda ham mavjud. Lekin ayolingiz operatsiyasi uchun shunday donor topishimizga to'g'ri keladi. Donorlikka men to'g'ri kelamanmi? Albatta, agar analiz natijalaringiz to'g'ri kelsa, siz ham donorlik qila olasiz. Unda men tayyorman. Doktor, Ha, eshitaman. operatsiyani qachon boshlaysizlar? Analiz javoblari 1 soatdan keyin tayyor bo'ladi. Agar to'g'ri kelsa, operatsiyani boshlaymiz. Rahmat. İlk bora sevdim va so'nggi bora yuragim urmoqda so'nmay tobora go'zal sevgimizdan ayirma yora sevgan insonimni ko'rmoqlik uchun ilk bora sevdim va so'nggi bora yuragim urmoqda so'nmay tobora go'zal sevgimizdan ayirma yora sevgan insonimni ko'rmoqlik uchun chora ey yora sevgan insonimdan ayirma yora chora ey yora sevgan insonimdan ayirma yora so'roqsiz kirar azoblari butkul bag'ringni tilar yuragi tomonga faqat talpinar sevikli yorimni ko'rmog'im uchun yomg'ir tomchilari eslatar uni sog'inadi ko'zlarim doimo seni taqdir uchrashtirdi sen bilan meni bir umr yoningda bo'lmog'im uchun chora ey yora sevgan insonimdan ayirma yora chora ey yora sevgan insonimdan ayirma yora
sizlar juda ham baxtli oila ekansizlar. Turmush o'rtog'ingiz sizga donorlik qildi. Sog'ayib ketasiz. Boringizga shukr. Rahmat.